Do'stlar, sizlar bilan yana o'sha Tarvuz Minecraft, bugun survival qilamiz, выживание qilamiz va men bilan yana ukam. Salomlashib ukam. Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, videoni boshlab ketdik. Agar kim kanalga like bosib obuna bo'lmasa, tushiga Garri Potter kirsin. Давай, daraxt topdingmi? Ayol o'z odam. Ha, mana ekan, mana ekan. Mana topdim, mana topdim, mana topdim. Ketdik, birga chopamiz. Ha, hammasini topib qo'ysizlar, nimadir urib ketadi. Ha, emotsiya. Emotsiya, Minecraftni hozir ochganimga nimadir urib ketyapti. Ye, anu nima? Ye. Nimadir. Uchta daraxt. Ikkitami sizda? Sizda nechta? Kuzatish kerak. Tarvuz Minecraftga obuna bo'lib qo'ydi. To'g'ri nima? To'g'ri. Agar maygacha 50 ta bo'lsa, xudo xohlasa horror va Minecraftlar chiqaraman. Horror videolar rosa chiqadi. Да. Qismli videolar chiqishini xohlasanglar, kanalga qismli video yo serialga o'xshagan yo bittada tugaydigan video bittasini tanlab yozinglar kommentga. Bu sizlarni Ha, bu sizlarni anaqanglar. Ixtiyoringlar. Ben tahta yasamasdanmi? Daraxt yasab tasam. Mana tez. Men ulardan birinchi bo'lishim kerak, to'g'rimi? Tez daraxtlarni ko'lab. Hammasini topirmang, ko'payib ketadi. Cho'falavering. Daraxt ko'pi bo'lmaydi. Qishloq qilsanglar. Qushlar topdik, u yaxshi, ha? Ha, qishloq, to'g'ri. Ana sigir bor ekan, boyagidek. O'lib qolmaslik uchun mana sigir bor. Tutaman hozir. Chunki bizani 10 imkoniyatimiz bor. Ovqat oling, ovqat oling. Hop, hozir olaman, to'xtab. Shundoq molni o'ldirib olay. Ha, mana bitta ovqat. Ayoqda toshli bor ekan g'or. Afsus, hozir biz g'orga kira olmaymiz, chunki bizani hech nimamiz yo'q, to'g'rimi? To'chqa harom. Cho'chqa. O'ldirmaslik kerak cho'chqa. Mol o'ldirdingmi? Ha? Qochib tur, qochib. Urib yubordim bilmasdan. Urmang. Bo'ldi. Ikki sanday go'sht bormi? Go'sht. De. Bo'ldi. Ikkovimizga 5 ta go'sht bor. Mana g'or. Ayoqda tosh bor ekan. Suv bor ekan g'orda. Ayoqda tosh bor ekan. G'or ko'rindi. Ko'proq ovqat yedish kerak. Ha, mana. Molni. Baxtini. Mana, baxtini. Hozir, to'xta. G'ormas ekan. To'xta, hozir. G'ormas ekan. Qayerdasan? Orqangizdaman. Ha, ko'rdim. Baxtini. Qornim och. Pishni yasab turing. Majburiyat chotdi, to'g'rimi? De. Seni o'rda turib. Bizga Asab biz hukmini video olamiz biz. Asab biz hukam yo'q, hali asab biz dedim. Yana o'rga tortdi mengacha bu. Kelamdi. Qo'lim tez ochadi. Daraxt bor ekan, daraxt. Sen qorning ochyaptim deysiz. Hali umuman ochmadi. Tez ochadi qo'lim. Uni qo'shib boshlayveramizmi? Tosh olaylik. Tosh olib desan. Ikki. Ayol tosh bor ekan. Ha, toshni qarangchi. Ayol. Ketdi, taqor oldim. Ketdi, boshlayman daraxtlar. Daraxtlarni chopdingmi? O, ayolda tosh bor ekan. Qo'ymamdi, hamma daraxtlarni chopib olaman. Ayolda tosh bor ekan. Cho'p. Krovatga yot. Daraxtlarni chopish kerak deysiz. Otib emas. Ha. Tema mayli, otib olasiz tema. Ayolda tosh bor ekan, baxtini. Nima qilib qo'yding daraxtlar? Ha, shuni. Afsus, qolmagan bilan sizlarning miyalari ishlamay qoldi, to'g'rimi? Загрузка bo'lib qoldi. Nima bo'ldi fili? Suv ichishga tayyorman. Yordam bering. Yordam bering. Nimaga suvga cho'milib chiqasan? Olma tushdi. Unki daraxtlarni ko'p chopib olaman. Vaqti yonimga kel. Ha, yo'q. Birga yurib ko'ramiz shuni yoniga chiroyli. Mana yerga keling. Mana shu ikkita taxta yetadi. Mana yerga keling. Bitta eshik bo'lmaydi, uchta eshik. To'xtab tur, man uyga solma. Kech tushyapti. Kech. Короче, hamma anaqangi. Kravatingiz bormi, kravatingiz? Yo'q, endi yashaymiz. San bitta qo'y o'ldirib kel. Asus qo'y yo'q ekan. Xo'p, qo'y o'ldirib. Sigirlarnimi? Qo'y yo'q. Tovuq bor ekan. Ishdan boshlaymiz. O'ldir hamma narsa. Ey! Cho'chqadan tashqari. Yana ko'rdim tut. Bo'ldi, nima? Boshqa qilay. Men qonni tuzab chopdi. Kattasi. Yurma. Biz haqiqiy выживание boshladik. Выживание. Uy quryapti. Manga sen выживание degan so'z g'alati tuyuladi cho'pda. Sangachi? Yo'q. Men hammalar yaxshi bilasiz. Bize keriluvchi almazlar topib, almazni kuchayib, nezidikki ko'rishimiz kerak. Yurma. O'shanda kelib chiqadi. Uy qurib bo'ldim, yurma. Uy qurib turing. Mana qurdim. Qara, bo'ladimi размер i? Ne bo'ladi? Tosh kerak, tosh bormi? Tosh. Nechta bor? Yo'q, tosh yo'q. Ha, tosh qo'lab kel. Ayroq, tosh. Tosh qo'lab kel. Qo'limizni toshdan qilamiz. Chunki u toshdan bo'lishi kerak. Ko'rmagan qo'ymaydi demasam. Ey, daraxt. Qirq qaychi kerak bizga, temir kerak. Men toshni bajaryapman. Mayli. Bu tosh. U yaxshi ham rosa chiqmayapti bolalar. O'rgatmayapti. Menga o'rgatish boshladi. Endi buni to'rtta it qo'y o'ldiryapti. Rahmat, go'shtjon, молодец. Suyi bormi senda? Suy. Itni o'rgatib oladi. Mayli, itni qayerga qo'yib turish kerak-da? Toshni bajaryapman. Maylisanmi? Berib bo'lmayapti cho'ta. Bizga yana tosh kerak. Tosh? Ko'proq to'la. Ko'proq tosh olib kelish kerak. Ha, o'zimizga toshli rosa. Polni bugun qo'rsak bo'ladi. Qiyin emas-ku. Derazani ham qilish kerak. Ha? Derazani voy. Ey, kunni Qo'limga qiyshiq bilan. Ana, qo'lim bor-ku. Ha, qo'lim qiyshayib ketgan. Qum olib kelaman. Hech qaysi qo'yyapti. Voy bilas. Haykal qo'lidan bo'lib ketgan. Haykal video chiqarib ko'ringlar. Ha, haykal hozirgina video chiqardi, o'shani ko'rsanglar. Ancha yaxshi chiqardi bu. Bizni ko'rdingda, stream qo'ygan ekan, ko'rmagan aytdilar. Ular bashalarni ko'rolmaydilar. Man turqim sovuq, o'shanga sovuq. Ko'rsin. Hech qo'rqmadim. Man vista Hech man usta bo'lmay ekan. De. Shunaqa bo'ldi. Aql bitta Bile. Bitta tapora soldim. Kechga yasayamda yaxshi bo'ladi. Tezroq tiqiramiz. Tosh chopishga yordam beravering. Hozir man uyga qurbon voy ketish tush. Kravatingiz bormi? Vesta bormi? Ko'p nechta toshing bor? 29 ta. Yetarmikin bizani bunaqa ipporli qilishga? Cho'pim kamaydi. Gaz yasashga yetadimi? Ha, yetadi, yetadi. Da. Voy, keling. Qo'yamiz, nimadan yopamiz, ey? Baski, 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 baski. Ha. Miyamga zo'r narsa keldi. Kechqurun bo'ldi. Bo'pti-ki. Vesta qani? Sen kelgan oldimga, uy oldiga kel. Vesta qani? Miyamga qo'y, miyamga qo'y. Nima qildingiz? Kelgan oldimga. Tosh yasash kerak. Bekor yemam. Verstaka ol o'sha yerdan. Katta vestak. Uy Bosh ichi. kattasiz. Vestakim bormi? Mana unutdim. Mana kel. Sekin tushasiz. Tushmay tur, oxiriga tushma. Qochib tur. Hozir o'lib ketamiz. Qo'rqmang. Verstak qo'y. Ayoli kirib tur. Kir. Borma. Kel, kel, kel. Uyimiz baquvvat bo'lmasin. Kel, tez. Bikin. Bikin, bikin, bikin. Ey, tushsinchi. Uy, buyuk. Sir qildi. Ey, jon Qo'y pastga. Qo'y man. Voy, Uyimizni ko'zi chiqdi. Berma stakon. Pastga qo'y, pastga. Ben ko'rma, qo'y pastga. Hozir. Qo'y tez tez olaman, to'g'ri deb. Nima? Vertak ko'rolmayapti. Qo'ydi orqangga. Ey, To'xtab. telefonni o'ynama. Gaz ketadi. Ekranni och ekan. Pastga. Hozir rosa sorry. Ey, uchta pech yasasa. Yemay tur ovqatingni. Nimaga? Yemay tur. Yop tashlama bitta. Nega? Yop tashla. Yop tashlagansan. Bo'ldimi? Bo'ldi. Qochib tur. Bo'ldi, ana qara свет ham bo'ldi. Ha, qochgan yo'q. Endi shunaqa o'tirdim. Uy, ovqat ham tayyor bo'ldi. Men ovqat pishyapti. Voy, bular, nima ovqat qo'yurasiz? O, свет o'chib qoldi. Pishibdi. Yaxshidan ko'rsani. Hmm. Yaxshi ko'p. Lekin go'sht manda. Manda tovuq ham bor. Ungacha kel, unaqa olmos toptiramiz ana shu yerda. Voy. Ko'mir kerak. Ko'mir shu. Опыт beradi ekan. Опыт yig'ar. Qalqonli olamiz. Tovuq ham Ender dragonni o'ldirishga harakat qilamiz. Да. Lekin biza ancha kuchayishimiz kerak o'zijon, to'g'rimi? Hmm. Уже nechinchi qismigacha qilamiz buni? Qism bo'lmaydi, mana shu videogacha tugatamiz. O'chdi свет. E, To'xta. Uzr. Uzr, uzr. Mahrum bo'lmadimi? Давай, ana qo'ydim. Aka bitta yo'q-ku. Unda uchta стик bor. Bor go'sht olib kelsang bo'larmidi? Qarachi, ertalab bo'ptimi? Yo'q. Yopdim. Kelsin nima? Tamam, manikisini sanikicha. Ey, ovqat kerak. O'tir, ovqat bormi? Senda bormi qo'y? Nima qilasan? Свет yonsin. Pishiradiganmi? Ovqat yo'q. Pechka. Yo'q. Ey, блядь. Kecha yerda o'tiramiz birga. Bak. Fakir kerak. Bak, keyin o'tiring ozgina. Ertalab bo'lib qolar, o'tir. O'tir yonimda. O'tir yonimda. O'tiribmiz ham qasad boydan. Endi ketdikcha chiqaylikchi yur. Qochib turib chiqaman. Qochchi. Voy, блядь, charchab ketdim. Charchab kelganman. Ertalab bo'pti. Yo'q. Voy, qachon ertalab bo'ladi? To'xta, o'tirmas. Mayli. Ana, bak. Ey, yoppa, och. Qo'rqma, kel, bak. Bak, kel. Zombilar ko'rinmasang bo'ldi. Ey, yo'q, qo'rqma, yer. Mayli. Yo'qmi? Qochib tur. Hasan kerak. Mana baxtga ketdi. Baxtga zombi ko'rinmasa o'tiramiz. Hamma, vertakni yo'lda turib sizlab ketish kerak. Ha, Man qornim och. Oyoq kiyimni qarang. Voy, zombi go'shidan berardi, yasadim. Qorning ochdimi? Yasadim. Nimalar bor senda? Kirib to'xtachi, man kravat yasashga harakat qilib ko'raman. Yasamas ekanman. Voy. Ko'proq menga топор kerak. Топор Топор da bor. Menga taxta kerak. Mana, Nechta bor senda taxta? bitta. Ha, bo'lmaydi unda. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Voy, блядь. Nima bo'ldi? Qayerga beron paydo bo'ldimi? Creeper portlatdi. Oy. Qattiman. Hozir olib chiqaman. Voy. Keyin yur. Man sanga qarab turaman. Kelasan. San kirishing bilan mana meni urib tashlayman. Ah, ikki marta bosgin joystikka. Mana buni ikki marta bosgin. Yugur bo'bicha. Nimani yoqib qo'yamiz buni? Nima bu? Hozir kiraman, kiraman. Qo'rq, kir, kir. Man zombi kelsa o'ldiraman. Блин, tuproq bor. Bo'ldimi? Man narsalar. Nimalaring bor? Топор, топор shunaqa aytib tur. Ikkita топор emas. Man bolta va oyoq kiyim va верстак kilkil, qilichi shunaqa. Keyin bo'ldi. Shu. Hop, o'tamiz. Ertaroq bo'larmikin, ey? Yo'l cho'zilib ketibdi, bola. Bu nima bo'lib qoladi yana? Chiqib boramizmi? Kel, bismillah. Ha? Давай. Och, och eshikni. Och mashina. Kir. Yo'q. To'xta, mana bu Kirib kir, kirib kir. Qoch. Qoch, nima bo'lsa? Man pechka ustidagi mushuk olsa bo'ladi, biraqda pechka. Man pechka sindirgin. Mana shu pechka sindirgansan. Sindir. Nasıl sekin sinadi? Tepadagi ham sindirib tashlab buni. Bitta sindirib tashla. Ey! Muras. Uzr, tegib ketdi. Bittagilar sindirib tashla. Ey, to'sib, to'sib. Ey, o'tir bo'pti, давай. Ket, ket. Ey, Manga kilka ber. ketmanmi? Voy, creeper turibdi. Voy, qoch. Creeper turibdi. Ey, oqibat. Bo'ladimi? Tosh, tosh. Qara, qara, creeper tushdi. Voy, baqlasan. Qoch, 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 qoch. Qoch, qoch. Mana. Qochi. Bye bye. Baqaladimi? Qarab turibdi-yu aka. Asa ketmayman. Qoch! Qoch, o'tirib oldim. Voy, voy. Tosh. Bo'pti, nima bo'ldi? Hardcore bo'lib ketdi-yu bu o'yin. Ey, gap cho'zasiz lekin. Cho'zilib ketdi. Ne o'tiraverasan? O'ldirmadim. Bor yo'q. Ey, narsani olmang. Narsalarni tashlab ketaymi bo'shab. Mana papoy. Mana narsalar. Ya ketdi. Voy, tashladim. Tez tez tushib olib qoladi. Qoldingmi? Qarashmi? Boltalar bo'ldi, mana shular qoldi. Ketdik. Uyimiz ham dabdala bo'ldi, endi. Ko'proq ham bizda o'ta daraxt topish. Uy, creeper. Ey, qachon chiqaman? Creeperlar olam bo'lib ketibdi. Suyak topdim. Ay, ey jonim. Ovqatim qolmadi. Bolta berib menga. Ovqatim qolmadi. Ovqati yo'q, men o'zimnikini beraman. Mana. Katta Orqadan olaman. Mana, keling. ovqatlar. Faqat to'g'mi? Nima berdi? Qo'lni o'ting. Kartochka ham qo'shib. Ey, qo'lni qochagan, qo'lni qochagan. Mayli, menga топор kerak. Топор mi? Mahkeli. Unda bekor, bechora. Mahkeli. Menga tosh топор bera olasanmi? Tosh топор. Ben верстак qo'ydim, ben верстак qo'ydim. Верстак qo'ydim. Va qachon? Nima kerak bo'ladi, qara. Ildizi bilan. Ey, mahkeli bormi? Mana teraman. Olsanam teribdi. Creeperlarni olma. Ya, kirib yo'q. Ey, onam mo'jarab kerak. Oğlum, oynamayman, o'lchab. Ey, qo'ychi. Eshiklar turibdi bizga. Eshik olib turibdi. Qo'y o'ldirib kelsa aytgach. Qo'yishmi? Sen go'sht top, man resursni topaman. Ey, Sen resursni top, man anuni topaman o'tirmaydi. qo'yma. Yo'q, yo'q. Chunma. Qo'y resurs. Resurslar. Ana. Har xil olmoslar top. Ya olmoslar topgan. Olmoslar topgan. Man. O'zim daraxtlar anaqalar topib uy yarmini bitiraman, maylimi? Xo'p, to'xtanglar. Ikki verstakamni qo'yib ketaman. Baxtini to'xta ketmaysiz. To'xtab turing. Hozir. O'zing kel, men anaqa qilaman. Bo'ldi. Endi uni yopish kerak. Anaqa qilaman. Bas toshlar qo'y. Paxta kerak deyapsiz. Paxta beraymi? Oling. Oling. Ey, rahmat. Cho'pim yo'q mani ekan. Yana cho'p bor. Yo'q, havoda yot. Daraxt topish kerak, daraxt. Nega topdingiz? Ancha. Chunki kechqurun bo'lib qoldi. Asal ketaydi. Shuncha kechqurun bilan tugadi. Bunchalar osonki yerni ulash. Chiroyli chiqyapti, chiroyli chiqyapti. Nima? Chiroyli chiqyaptimi? Menga qarang. Menga qarang. Urmang, jonim kam o'zi. Tashlab kel. Toshmi? Hmm. Bitta toshim bor. Shoshib. Menga ham yordamlashing. Tosh kurashma. Ey, sen yordamlasana. Uy qura olmaymiz. Uy keyin quramiz. Ama tosh kurab turing. Eng uzoq video mana shu bo'ldi. Agar yana shunaqa videolar chiqsa, xohlaysiz, kanalga like bosib, bo'lmoqda tashinglar. Ancha payt video chiqmay to'g'rimi? Ha, Cho'zilib ketdi. chunki man ishlarim chiqdi-da, o'shanga uncha video chiqara olmadim. Kozmik akam ikkita kanallari bor. Bittasi Tarvuz Minecraft, bittasi Kozmik Minecraft. Ikkinchi Yo'q, o'z ko'zimcha Minecraftda. Endi Tarvuz Minecraftga o'zgartirdim chunki. Ramerlarni o'zgartirib to'g'rimi? Yetadimi 29 ta 30 ta? 30 ta mayli oxirigacha. Ishlam qo'yaman man. Ko'proq resurslar to'pladimmi? Man zo'r edi. Yo'qol mo'r. Yo'qol bu yana. Kim video chiqardi? Bilmayman. Kim ekan? Kimman? Man shuncha vaqtim ketadi, chunki man qilaman. Man ukam yonimda, ukam o'zi ko'radi. Muqassad qancha montaj qilaman aytdim. Montaj. Aqlli tosh. Tosh deb bo'ldi. Menga panda kerak. Daraxtmi? Daraxt. Do'stlar, man uy qurib olaman deb video tugatishga qaror qilyapman. Shu uylarni zo'r qilib olamiz, keyin tugatamiz, a? Keyin birpas turib yana video olamiz, to'g'rimi? Agar like yig'sa qochib tur. Bor yana daraxt qidirib kel. Ay, joyi yo'q. Uy qudrat. Ay, yo'q.